Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, hurmatli tinglovchilar. Men Irnazar Fakmal Abdullayevich, 1-sonli fakultet va gospital xirurgiya kafedrasi dotsentiman. Bugun sizlar bilan o'tkir arterial tutilish haqida suhbatlashamiz. Demak, o'tkir arterial tutilish bu oyoq yoki bo'lmasa qo'l arteriyalarini to'satdan yopilishi natijasida qon aynalishini o'tkir buzilish holatiga aytiladi va asosan ikkita sabab tufayli o'tkir arterial tutilish yuzaga keladi. Bu emboliya va tromboz. Emboliya bu qon oqimi bilan kelayotgan material substrat tomonidan arterial tomirni okkluziyasi. Okkluziyasi hisoblanadi. Mana emboliyani ko'rinishlari embol bo'lib ko'pincha aterosklerotik blashka yoki tromb hisoblanadi va mana sog'lom tomir ichida boshqa joydan kelgan substrat material, demak mana shu tomirni yopishi bu emboliya hisoblanadi. Endi tromboz esa unda tomir devorida zararlanish bo'lishi kerak. Ko'pincha bu ateroskleroz hisobiga, trombangit hisobiga va shu sohada asta sekin trombni hosil bo'lishi kuzatilinadi yoki bo'lmasa tomir devori travmasi natijasida shikastlangan sohada tromb hosil bo'lishi va qon oqimini yomonlashishi holatiga o'tkir tromboz deyiladi. Endi mana o'tkir tromboz holatini sxematik tarzda, ya'ni aterosklerotik blyashka o'sib borishi natijasida qon tomir devori ichi kamayib, demak qon o'tishi yomonlashib, asta sekin mana shu sohada tromb hosil bo'lishi bu trombozga misol bo'la oladi. Endi epidemiologiyasiga to'xtaladigan bo'lsak, demak hozirgi kunda adabiyotlar yozishicha, demak 1 million aholiga nisbatan 150 holat bir yiliga kuzatilinadi. O'tkir arterial tutilish bo'layotgan, rivojlanayotgan odam insonlarda. Demak, borgan sari bu kasallanish oshib bormoqda. Bunga asosiy sabab bu diagnostikani yaxshilanishi. Yoshi ulug' insonlar ko'paymoqda. Demak, yashash tarzi yaxshilangandan keyin, demak, kasalliklar profilaktikasi yaxshilangandan keyin yoshi ulug' insonlar ko'paymoqda va albatta qancha yoshi ulug' inson ko'p bo'lsa o'shancha tromboz va emboliyalar bilan xastalanish ko'payadi. Klapanlar, sun'iy protezlar ishlatish ham oshib bormoqda, ya'ni yuraklardagi o'sha klapan nuqsonlar bo'lganda, demak almashtirishlar, oyoq va qo'llarda, demak rekonstruktiv amaliyotlar ko'payish natijasida ham, demak bu tromboz va emboliyalar oshib bormoqda va tomir ichi muolajalar oshib bormoqda. Ya'ni endovaskular xirurgiya rivojlanishi yoki bo'lmasa mana diagnostikada angiografiyani rivojlanishi ham, demak bu kasallikni asta sekin oshib borishiga turtkilardan biri bo'lib hisoblanadi. Endi demak natijasi nima bilan tugaydi? 30% holatlarda o'lim bilan tugaydi. Bu operatsiya bo'lgan insonlar, ya'ni o'tkir arterial tutilish bilan amaliyot bajarilgan insonlarni 30% o'lim bilan tugaydi. Qorason taxminan 30% insonda rivojlanadi, ya'ni amputatsiya bo'lish foizi ham 30%ni tashkil etadi. Juda yuqori ko'rsatkichlar, ya'ni o'lim foizi ham, amputatsiya foizi ham juda yuqori. Shuning uchun bugungi shu o'tadigan mavzumiz juda ham dolzarb va eng muhimi bu kasallikda erta tashxislash, ya'ni o'sha erta davrida belgilarni bilib, erta tashxislab, to'g'ri davolash taktikasini tanlash muhim. Bu shu o'lim ko'rsatkichini yoki bo'lmasa katta amputatsiyalar ko'rsatkichini kamayishiga olib keluvchi eng asosiy nuqtalardan biri, ya'ni erta tashxislash belgisi. Endi o'tkir arterial tutilish sabablari asosan, demak bu 40% bu birlamchi trombozlar, demak 40% emboliyalar,
Bundan tashqari mana 15% bu protezlar trombozi. Ya'ni operatsiya bo'lgan insonlarni protezlar qo'ygan yoki bo'lmasa sun'iy o'sha tomirlar qo'ygan sohalarda tromboz bo'lishi. Bundan tashqari travmalar, anevrizmalar ham demak o'tkir arterial tutilish sabablaridan hisoblanadi. Endi Savelyev olim demak ko'rsatkichlariga ko'ra o'tkir arterial trombozning sabablari bu hozir mana oldingisi demak o'tkir arterial tutilish sabablari deyilgan bo'lsak, mana birlamchi trombozlar 40% ni tashkil etadi, ya'ni yarmiga yaqin. Endi trombozlarning asosiy sababi esa bu mana ateroskleroz bilan xastalanish, aortit bilan, obliteratsiyalovchi trombangit, funksion yoki bo'lmasa postkatetrikson trombozlar, posttravmatik trombozlar, rekonstruktiv amaliyotdan keyin va kompression trombozlar o'z ichiga oladi. Demak, mana kompression trombozni tushunishingiz uchun, ya'ni qanaqadir travma, ezib qo'yish, oyoqni, qo'lni bir travma natijasida ezilishi natijasida kompression trombozlar rivojlanadi. Bu to'g'risida yana gaplashamiz. Demak, o'tkir arterial tutilish mana emboliya ko'rinishi, ya'ni sog'lom tromba, bu tromb yoki bo'lmasa embol boshqa sohada hosil bo'lib, qon aylanish tizimasining boshqa sohada hosil bo'lib, shu joyga kelib, demak, tiqilishi. Mana bu tromb, demak, bunda ko'ryapsizlar, mana arteriyani ikki qavati, intima qavat qalinlashgan, ya'ni atrosklerotik o'zgarishlar bor, siqilishlar bor va shu sohada tromb hosil bo'lishi. Mana bu angiospazm holati ko'pincha travmalarda rivojlanadi bu holat, demak, mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. Va mana travmalarda to'liq tomirni kesilishi, sanchilgan, kesilgan jarohatlarda yoki sinishlarda, demak, mana shunaqa tomirni butunligi to'liq buzilardi, demak, trombozlarga olib keladi. Endi o'tkir arterial tutilishi rivojlanishida qanday klinik jarayon yuzaga keladi, ya'ni patofiziologiyasi qanday mexanizmlar ishga tushadi. Demak, buni tushuntirish uchun mana 2005-yil magistr bo'lgan davrlarimizda, demak, именно mana shu tema bo'yicha bizda докладлар bo'lgan edi. Shunda patofiziologiyasini, именно shu sohani patofiziologiyasini menga tushgan shu slaydlar yordamida tushuntirishga harakat qilaman. Demak, o'tkir arterial tutilishda ikki xil holat rivojlanadi. Patofiziologiyasida bu periferik gemodinamikani buzilishi va markaziy gemodinamikani buzilishi. Periferik gemodinamika ham, demak, ikkiga bo'linadi. Makro gemodinamika, ya'ni katta tomirlardagi turishlar natijasida ro'yobga keladigan hodisalar va mikro gemodinamikani buzilishi. Demak, normada hozir ko'rib chiqamiz, eslaymiz patofiziologiyani. Demak, normada mana mikrogemodinamika, demak, mana periferik tomir, mana arteriola, venula bilan mana arteriola, venulaga o'tish sohasi, demak, kislorod shaklli elementlar, demak, qon aylanish sistemasida glukoza, kislorod, suv, aminokislotalar, oqsillar, demak, yog' kislotalari, demak, mana shu qon oqi bilan keladi. Bu mana hujayra. Hujayra, demak, mana shunday ro'yobga keladi. Demak, hujayrani ichida demak, glukoza bilan aniq natijasida kislorod natijasida, demak, karbonat angidrid, suv va energiya hosil bo'ladi. Glukoza va kislorod qo'shilishi natijasida. Bu, demak, aerob glikoliz deyiladi. Bu fiziologiya normal holatda mana shunday kechadi. Ya'ni mushaklar qisqarish uchun energiya manbai bo'lib, glukozani parchalanishi, bu parchalanish jarayonida asosiy, demak, kislorod ishtirok etishi, bu biokimiyadan hammaga ma'lum, biz buni eslab oldik.
Demek bu normal şaroitdagi holat. Mana demek nerv impulsi o'tib mushakni qisqarishiga olib keladi. Ana endi makrogemodinamikani buzilishi. Ya'ni emboliya bo'ldi. Ana demak tomir bekilishi natijasida qonni oqimli chiziq tezligi kamayishni boshlaydi. Qon bilan to'lishish, ya'ni nakopleniye kamayadi. Qon hajmi kamayadi. Demak perfuzion bosim ham kamayadi. Bu demak makrogemodinamikada bo'ladigan o'zgarishlar. Demak mikrogemodinamikada nima bo'ladi? Boya aytdik, demak makro va mikrogemodinamikadagi o'zgarishlar. Demak mikrogemodinamikada nima bo'ladi? Mana demak tromb hosil bo'ldi. Demak qondagi kislorod yo'q bo'ladi albatta. Demak kislorod bizga to'qmaga, hujayralarga qon orqali keladi. Demak mana kislorod bo'lmagandan keyin birinchi bo'lib nerv tolasi ishemiyaga chidamliligi past bo'ladi va kislorod yetishmaganligi natijasida asta-sekin nerv hujayralarining o'zgarishi parasteziya belgilari, ya'ni sezgini buzilishi, uvishish kabi belgilarni keltirib chiqaradi. Demak, uvishish belgilari mana shu kislorod yetishmovchiligi va nerv hujayralarini zararlanishi boshlanganidan dalolat beradi. Demak, tanani o'sha oyoqni yoki qo'lda bo'layotgan bo'lsa, demak, tana harorati pasayish kuzatiladi. Albatta, demak, issiqlik bizga qon orqali keladi. Demak, aktiv moddalar adrenalin, serotonin, oksitoxin ajralishi kuchayib, demak, vazospazmga olib keladi. Ya'ni tomirlar siqilishni boshlaydi. Bu albatta boshlang'ich belgilar, demak, vazospazm belgilari ham o'zi ham, demak, qon aylanishining buzilishiga sabab bo'ladi. Demak, kislorod yetishmaganligi natijasida bizda glyukoza, demak, anaerob holatda parchalanishni boshlaydi. Anaerob holatda parchalanishi, demak, sut kislotasi va energiyani kam miqdorda, boya bizda 38 ATF bo'lsa, bu yerda 2 ta ATF ajralishi va mana sut kislotasi ajralishi paydo bo'ladi. Ya'ni kislorodsiz parchalanish boshlanadi. Bu ham biokimyodan ma'lum. Demak, o'tkir arterial tutilishda kislorodsiz parchalanish natijasida kislotalik oshib boradi. Va qonni pashi kamayib, kislotalikka qarab yurishni boshlaydi-da. Demak, bizda atsidoz rivojlanadi. Demak, atsidozni o'zi, kislotalikni o'zi, demak, nerv tolalariga ta'sir qilib, nerv tolalari kislota natijasida og'riq impulsini keltirib chiqaradi. Ya'ni oyoqdagi og'riqlar mana yurganda to'xtab qolishi yoki bo'lmasa tinch holatdagi og'riqlar shu kislotalikni ko'payib ketishi natijasida nerv tolasiga kislotasini ta'sir qilishi natijasida demak bu holat kelib chiqadi. Ana endi makrogemodinamika. Demak, o'tkir arterial tutilish umumiy periferik qarshilikni oshiradi. Diastolik bosim oshadi, taxikardiya yuzaga keladi. Minutlik venoz bosim kamayadi. Yurak urishi minutlik hajmi kamayishni boshlaydi. Yurak qisqarish kuchi kamayadi. Yurak tashqi kuchi kamayib, bemorda yurak yetishmovchilik belgilari paydo bo'ladi. Demak, biz bundan oldin mikrogemodinamikani o'rgangan bo'lsak, bu demak umumiy makrogemodinamik o'zgarishlar qanaqa kechishini keltirib chiqaradi. Ana endi boyagi ajratgan demak katexalaminlarimiz, ya'ni adrenalin, noradrenalin, dopaminlar gipotalamusga ta'sir qilib,
Bu öz növbətində hipofiz, bürək üstü bezi, kortikosteroidlər təsirində metabolik adaptasiya başlanır. Yəni asta-sekin demək orqanizm özünə adaptasiya mexanizmini yüzəyə gətirib bir moslaşışını başlayır. Bu bir kompensator mexanizmlərdən birtəsi deyə hesablasak olar. Katexaminlər angiospazmını çağıradı. Qonni qayta taqsimlanishi, okluziyadan yuqorida qon kelishini kuchayishi, kollaterallar ochilishini ta'minlaydi, yurak qisqarish hajmi oshadi, kistalik bosim oshadi, kollaterallar faoliyati yaxshilanib, qon aylanish yaxshilanishni boshlaydi asta-sekin. Demak, bu organizmni kompensator funksiyasi ishga tushganidan dalolat beradi. Lekin trombul turibdi, ya'ni blok turibdi, o'tkir arterial tutilish turibdi. Bartaraf bo'lmasa, demak, baribir yomonlanish tarafiga qarab ketaveradi. Demak, asta-sekin kariyes yuzaga keladi. Ya'ni nerv to'qmasi o'lishni boshlaydi. Ligeya yuzaga keladi. Nerv to'qmasi to'liq o'lib bo'ladi. Ya'ni mana klinikasida gaplashamiz. Demak, sezgi yo'qoladi avval, keyin harakat yo'qoladi bemorda. Jarayon rivojlanishi natijasida, kislotalik oshib borishi natijasida, demak, hujayralarindagi mushaklardagi kontraktura, shishlar birinchi yuzaga keladi. Demak, undan keyin jarayon asta-sekin yana rivojlanib, kontrakturaga olib keladi. Ya'ni tomir mushaklar qotib qolishiga va hujayralar o'lishni boshlab, oxir oqibatda bemorda, demak, qorason, ya'ni gangrena to'qmani o'lishi yuzaga keladi. Va demak, qisqacha o'tkir arterial tutilishdagi makro va mikrogemodinamik o'zgarishlar qanday kechishi, ya'ni patofiziologik holat qanday kechishi va klinik bu qanday namoyon bo'lishini biz qisqacha gaplashdik. Endi arterial emboliyaga olib keluvchi kasalliklarga, demak, albatta yurak xastaliklari kiradi. Bu aterosklerotik kardiopatiyalar, o'tkir miokard infarkti, chap qorincha postinfarkt anevrizmalari, mitral va ortal klapanlar nuqsonlari kiradi. Endi 70% holatlarda emboliyalar yurak ishemik kasalligi va uning asorati bilan bog'liq deymiz. 10% holatlarda, demak, bu postinfarktdan keyingi anevrizmalar, ya'ni chap qorincha anevrizmasi hisobiga yuzaga keladi va demak, o'tkir arterial tutilish bilan xastalangan bemorlarda, ya'ni emboliya bilan mitral aritmiya taxminan 80% bemorda uchrashi, demak, tasdiqlangan. Endi mana o'tkir miokard infarktida albatta kardiosskleroz bo'ladi, ritm buzilishi bo'ladi va devor oldi tromb hosil bo'lib, mana bunday sxematik tarzda, demak, ko'rsatganmiz. Demak, bemorda emboliya yuzaga keladi. Yana bir sabab o'tkir arterial tutilishda, demak, o'tkir miokard infarktiga bog'liq bo'lgan holatda bu boya aytganimizdek chap qorincha anevrizmasi. Ko'pincha, demak, chap qorincha devorida infarkt yuzaga kelib, o'sha yerda, demak, nekroz hisobiga qorincha devori kengayib, u yerda mana shu, demak, gemodinamika, ya'ni qon aylanishi buzilishi natijasida asta-sekin tromblar hosil bo'lib, uni emboliyasiga sabab bo'ladi. Demak, bundan tashqari yurak sabablariga miksoma, ya'ni yurak o'smalari kiradi. Mana bunday sxematik tarzda ko'rsatgan. Bundan tashqari endokarditlar, bakterial endokarditlar, ya'ni o'sha bakteriyalar koloniyasi klapanlar devorida yig'ilib, demak, ana shu klapanlar devoridan uchib ketishi natijasida emboliyalar yuzaga keladi. Va sun'iy klapanlar, ya'ni yurakni tug'ma yoki bo'lmasa orttirilgan nuqsonlari davolanishi natijasida o'sha klapanlar, sun'iy klapanlarda ham, demak,
asosiy sabablardan biri deb hisoblasak bo'ladi. Endi anevrizmalar. Anevrizmalar bu patologik kengayish, qorin aortasi yoki bo'lmasa aorta ravog'i anevrizmalari mana va demak magistral tomirlar anevrizmasi da demak kengayish natijasida anevrizma ichki devorida ateroskleratik plakchalar yoki bo'lmasa tromblarni yig'ilishi natijasida anevrizmalar ham boya aytganimizdek demak tromboemboliyalarga sabab bo'ladi. Tromboemboliyalarga sabab bo'ladi. Endi kam uchraydigan sabablar ham bor. Ularga mana pnevmoniyalar, o'pka o'smalarini misol keltirsak bo'ladi. Bunday holatda mana demak o'smalar yana pnevmoniyalar bunday holatda kuchli yallig'lanish natijasida o'pka venasi trombozi, ya'ni o'pka venasidan bilasizlar, ya'ni eslatamiz, demak arterial qon oqadi, o'pka arteriyasidan venoz qon, o'pka venasidan arterial qon, kislorodga to'yingan qon qaytib keladi. Demak bizga chap bo'lmachaga ana shu o'pka venasida o'pkadagi muammo hisobiga o'pka venasida tromblar hosil bo'lib, ana shu tromblardan demak fragmentlar uchib o'ng chap qorin bo'lmachaga quyilib, chap qorincha orqali katta qon aylanish doirasiga tushib, demak emboliyalarga olib kelishi mumkin. Ya'ni o'pka kasalliklari ham tromboemboliyalarga olib kelishini esda tutish kerak. Yana kam uchraydigan sabablarga demak qo'shimcha qovurg'a, mana sxematik ravishda yashil rangda qo'shimcha qovurg'a bo'lmasa mana mushaklar hisobiga ezilishi mumkin. Demak, ya'ni umroq osti arteriyasini ekstravazal kompressiyasi tashqi tarafdan ezilishi hisobiga ana shu ezilgan joyda stenoz va stenozdan keyingi sohada kengayish, poststenotik dilatatsiya sohasi, kengayish sohasi hosil bo'ladida, ana shu yerda tromblar hosil bo'lib, bu ham emboliyaga yoki bo'lmasa trombozga olib kelishi mumkin. Yana bir sabab bu kam uchraydigan sabablardan venoz trombozlar. Biz demak varikoz kasalligi va uni asoratini o'tganda venoz trombozlardan o'pka arteriyasi tromboemboliyasi to'g'risida gaplashdik. Normada demak pastki kavak venadan agar tromb kelsa, o'ng bo'lmachaga tushadi, o'ng bo'lmachadan o'ng qorinchaga o'tib, demak boya aytganimizdek o'pka arteriyasiga, ya'ni venoz qon oqadi dedik, o'pka arteriyasidan o'pka arteriyasiga tushib, demak o'pka arteriyasini ma'lum shoxini bekitib, demak o'pkani o'lishiga, infarktiga olib kelishi mumkin. Ana endi savol tug'iladi, qanday bu katta qon aylanish doirasiga o'tib ketadi? Albatta, katta qon aylanish doirasiga nuqson bo'lsa, demak qorinchalar aro mana defekt bo'lsa yoki bo'lmasa bo'lmachalar aro defekt bo'lsa, demak kavak venadan kelib, demak to'g'ridan to'g'ri katta qon aylanish doirasiga o'tadi. Venoz trombozlarda ham arterial emboliyalar kelib chiqishi mumkin. Mana buni ham yodda tutishingiz kerak. Demak, kam uchraydigan sabablar o'pka saratoni, pnevmoniyalar dedik. Mana demak, ikkinchi yana kam uchraydigan sabab demak venoz trombozlar ham yuzaga kelishi mumkin. Endi trombozga olib keluvchi sabablar. Bular hammasi demak hozir bundan oldingilar hammasi emboliyaga olib keluvchi sabablar. Trombozga olib keluvchi sabablar albatta bu tomirni ichida muammo bo'lishi, ya'ni o'zgargan bo'lishi kerak dedik. Bu mana eng ko'pi demak bu ateroskleroz. Ya'ni tomir ichki qavatini ateroskleratik plakchalar yordamida siqilishi natijasida demak tomir ichi hajmi kamayib, mana hajmi kamayadi, qon oqim tezligi o'zgaradi, qon tomir devori o'zgargan bo'ladi. Bu o'z navbatida demak ko'p
yoshi katta odamlarda bo'ladi dedik. Qon shakllar elementlarida ham o'zgarish bo'lib, ya'ni qon quyushqoqligi o'zgargan bo'lib, demak, mana shu uchta triada deymiz, uchligi hammasi birlashib, demak, trombozlarga olib keladi. Mana ablitseratsiyalovchi trombandit, spesifik aorta artritlar ham, demak, bunga sabab bo'ladi. Bundan tashqari trombozlarga biz aytdik, yana gaplashamiz deb. Demak, lektsiyani boshida travmalar ham sabab bo'ladi. Mana sxematik travma bo'lganda, ya'ni oyoqlar travmasida, qo'llar travmasida magistral tomirlarni zararlanish mexanizmlari ko'rsatilgan. Mana demak, to'liq sinishlarda suyakni qirralari bilan, suyakni demak, fragmentlari bilan tomirlar ezilib qolishi yoki tomirlarning yirtilishi yoki tomirlarning kontuziyasi yuzaga keladi. Ya'ni qisqarish qobiliyati yo'qoladi tomirda. Mana shu yerlarda demak, tromblar hosil bo'ladi. Demak, mana shu holatni e'tibor berishingizni so'rayman. Albatta, nima uchun? Ko'pincha travmalar keladi, avtotravmalar, yuqoridan yiqilgan travmalar, demak, oyoq singan, qo'l singan ko'rishadida gips qo'yib qo'yishadi bo'ldi. Demak, albatta, bunday holatlarda magistral tomirlarni o'tkazuvchanligi aniqlanishi kerak. Bu protokol bu 100% bajarilishi kerak bo'lgan narsa. Nima uchun? Chunki shishadi, oyoqda og'riq bo'ladi yoki qo'lda og'riq bo'ladi. Demak, bemor yoki bo'lmasa o'sha shifokor, demak, buni sinish bilan bog'laydi-da, gipsni qo'yib, demak, tomirga e'tibor bermasligi mumkin. Mana shunday tomirlar zararlanishi asta-sekin, demak, trombozga yoki bo'lmasa to'satdan trombozga olib kelishi mumkin-da, o'tkir arterial tutilishi, demak, nojo'ya holat bilan, noxush holat bilan tugashi mumkin. Ya'ni oyoqni yo'qolishi yoki bo'lmasa qo'lni amputatsiyasi bilan tugashi mumkin. O'shaning uchun urg'u berib aytayapman, demak, travmalarda avtotravmalar bo'ladimi, demak, yuqoridan yiqilgan travmalar bo'ladimi? Albatta, demak, qo'l oyoq shikastlanganda, demak, magistral tomirlar, o'sha qo'l va oyoqning magistral tomirlari tekshirilishi shart. Dinamikada tekshirilish kerak. Ya'ni siz tekshirayotganda pulsatsiya bo'lishi mumkin, lekin o'sha dinamikada, ya'ni shish kuchayishi yoki bo'lmasa o'sha gematomani oshishi natijasida ma'lum muddatdan keyin tashqi tarafdan tomir ezilib qolishi mumkin. Ya'ni kompression xarakterli trombozlar yuzaga kelishi. Mana bundan tashqari kesilgan, sanchilgan jarohatlarda ham demak tomirlar shikastlanishi yuzaga keladi. Albatta, bunday holatlarda tomirlar liziya qilinishi kerak, ya'ni ko'z bilan ochib ko'rilish kerak. Demak, o'sha jarohat bor bo'lsa, albatta tomir butunligi tiklanishi shart. Demak, klinik ko'rinishi. Albatta, klinik ko'rinishi biz boya patofiziologiyasini gaplashganda patofiziologik klinik ko'rinishini bir yuzaki gapirib o'tdik. Demak, klinik ko'rinishida asosiy bemorlarni og'riq bezovta qiladi. To'satdan og'riq, uyishish, sovqotish, parasteziyalar, pulsatsiya yo'qligi, teri temperaturasini tushishi, chuqur va yuzaki sezgilar buzilishi, harakat buziladi, pulsatsiya, palpatsiyada og'riq bo'lishi, subfasal shishlar va mushaklar kontrakturasi yuzaga keladi. Albatta, parasteziyalarda bemor xuddi chumoli o'rmalaganday oyog'ida, oyoq to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, elektr tok o'tganday yoki mayda-mayda ninalar kirayotgandek hissiyotni aytadi. Demak, o'tkir embolik okkluziyalar taxminan 80% bu oyoqlarda rivojlanadi va 20% qo'llarda rivojlanadi. Demak, oyoqlarni ham asosan, demak, son arteriyasida 40% rivojlansa, yonbosh arteriyasida 20% va yelka arteriyasida 13% taxminan emboliyalar yuzaga keladi. Endi klinik ko'rinishini
tushunish uchun albatta klassifikatsiya sizda to'xtalamiz. Klassifikatsiya saviyalik bo'yicha klassifikatsiya sinov o'tamiz. Demak, hozir mana adabiyotlarda Dativahin bo'yicha ham klassifikatsiyasini topishinglar mumkin, ko'rishinglar mumkin. Bu ikkala klassifikatsiya juda ham o'xshash va davolash prinsipi taktikasi albatta bir xil. Shuning uchun Savelyev klassifikatsiyasini o'tadigan bo'lsak, demak, o'tkir ishemiyalar birinchi A va B darajasi bo'ladi. A darajada, demak, uyushish, sovqotish, parasteziyalar bo'lsa, B darajasida shu belgilarga og'riq qo'shiladi. Ikkinchi A va B daraja ham bo'ladi. Demak, bunda ikkinchi A darajada parez, ya'ni sezgi buzilishi, ikkinchi B darajada pligiya, ya'ni harakat buzilishi yuzaga keladi. Buni patofiziologiyada ko'rildi. Pligiyada nerv tolalari o'lishni boshlaydi. Uchinchi daraja bo'linadi A, B va V darajalarda. Bunda subfasal shish uchinchi A daraja. Demak, parsal kontraktura, ya'ni oyoqni bir qismi, bir porsiyasi kontrakturasi bo'lsa 3B va total, ya'ni to'liq kontraktura, to'liq kontrakturasi 3V darajani tashkil qiladi. Demak, pulsatsiya yo'q dedik. Klinik ko'rinishida albatta demak, shikoyatlarni eshitganimizdan keyin biz bemorni tekshirishni boshlaymiz. Obyektiv ko'rikni boshlaymiz. Obyektiv ko'rikda muhim joyi, demak, o'zi ko'z bilan ko'rganimizda oyoqni ramparligi, rangparligi, ya'ni bo'ladi. Mana kontrakturalarni hozir rasmlarini ko'ramiz. Qanday ko'rinishini eslab qolish kerak. Demak, endi palpatsiya qilganimizda albatta bizga muhim tomoni bu pulsatsiyani aniqlash. Albatta pulsni barcha sohalarda aniqlash kerak. Mana demak, oyoqda son, taqim osti arteriyalari, oldingi tibial, orqa tibial arteriyalar, qo'lda bo'lsa, demak, radial ulnar arteriyalar, yelka arteriyasi, qo'ltiq osti arteriyalarda albatta aniqlanishi kerak. Endi pulsatsiya aniqlanganda muhim tomonlari bor. Pulsatsiya aytganimizdek barcha sohalarda aniqlanishi kerak. Demak, bundan tashqari pulsatsiya simmetrik aniqlanishi kerak. Ya'ni o'ng oyog'im og'riyapti desa faqat o'ng oyog'im, yoki chap desa faqat chap oyog'im. Demak, solishtirib ikkita oyoqni yoki bo'lmasa qo'lni solishtirib aniqlanishi shart. Demak, pulsatsiya aniqlashni muhim tomonlaridan ikkinchisi bo'lib hisoblanadi. Uchinchisi bu chin pulsatsiya bilan yolg'on pulsatsiyani farqlashimiz kerak. Demak, o'tkazuvchi pulsatsiyani, ya'ni mana shu tromb yopilishi hisobiga, qon bosim oshishi hisobiga, demak, o'tkazuvchan to'lqinlar ham sezilishi mumkin. Buni demak, adashtirish kerak emas chin pulsatsiya bilan o'tkazuvchi pulsatsiya. Demak, palpatsiyada pulsatsiyani aniqlashda ozg'in odamlarda, yuzaki joylashgan arteriyalarda, demak, embolni, qattiq embolni, o'sha atrospiratik plakchadan iborat bo'lgan substrat bo'lsa, demak, ba'zi holatlarda palpatsiya qilish imkoni bo'ladi. Demak, spazmda pulsatsiya yuqori qismlarda ham yo'qolishni boshlaydi. Ya'ni mana embol bu sohada turibdi, pastda puls yo'q, lekin tepada ham puls bo'lmasligi mumkin. Nimaga? Chunki qon oqimi bo'lmagandan keyin, demak, angiospazm, ya'ni tomirlarni siqilishi yuzaga keladi, tepa qismida ham pulsatsiya bo'lmasligi mumkin. Va aksincha, embol tepada turibdi, pastki qismlarda ham, distal qismlarda ham pulsatsiya aniqlanishi mumkin. Bu yaxshi kollateral tomirlarni yaxshi rivojlanishi hisobiga yuzaga keladi.
Demek keyingisi bu arterial spazm yo'qolganda, embol migratsiyasi qilganda, demek pulsatsiyani birdan paydo bo'lishi. Ya'ni siz ko'ryapsiz, qabul bo'limida masalan son sohasida pulsatsiya yo'q. Pulsatsiya yo'q. Demek tayyorgarlik infüzyon terapiyadan keyin operatsiyonniga olyapsiz 1 soat ichida. Demek qarasiz, birdaniga son sohasida pulsatsiya paydo bo'ladi. Demek bu degani, demek o'sha past qismlarda demek pulsatsiyalarni paydo bo'lishiga sabab, demek pastki qismlardagi spazm ketib, demek embol pastga qarab migratsiya qilganidan dalolat beradi. Albatta palpatsiyani qilib bo'lganimizdan keyin biz instrumental tekshirish usullariga yondashamiz. Bu dopplerografiya. Dopplerografiyada demak qon oqim tezligi, demak qon oqim shakli aniqlanadi va regional qon bosim o'lchanadi. Keyingi usulimiz informativ quloq usul bu ultratovush duplex skanerlar, ya'ni tomirni ultratovush yordamida tekshirish usuli hisoblanadi. Undan ham murakkabroq bu MCKT angiografiya tekshirish usuli. Mana demak, bunda qorin terminal qismi mana aorta kelyapti-da, infrarenal qismida to'liq bekilyapti. Bitta yonbosh arteriyalar bekilyapti. Demak, MCKT angiografiyada aniq tromboz yoki emboliya bo'lgan lokalizatsiyani aniqlashimiz mumkin va selektiv angiografiya, ya'ni tomirni ichiga kirib, demak tomirni angiografik tekshirganimizda, demak arteriyalarni yopilganlik darajasini aniq ko'rishimiz mumkin. Endi differential diagnostikaga keladigan bo'lsak, demak bu aorta qavatlanishi, ya'ni rasslayeniyasida o'tkir venoz trombozlar bilan tashxislash kerak. Surunkali kritik ishemiya bilan obliteratsiyalovchi endartrit, o'tkir kundalang miyelit, radikulitlar bilan, demak, tashxislash, taqqoslash tashxisotini o'tkazishimiz kerak. Demak, qaysi holatlarda emboliya deb biz tashxisni ko'proq emboliya deb o'ylaymiz? Qachonki, demak, bemor yosh bo'lsa, ha, ateroskleroz bilan og'rimagan bo'lsa, rimatik kasalliklari bo'lsa bemorda, aritmiyasi bo'lsa, demak biz ko'pincha, demak aniq aytishimiz mumkin, demak bu emboliya hisobiga o'tkir arterial yetishmovchilik rivojlanadi. Endi o'tkir arterial yetishmovchilik sekin rivojlansa, bemor yoshi katta bo'lsa, o'tib ketuvchi oqsoqlanish bo'lsa, ya'ni bemor oldindan oyog'im og'rirdi, yurganimda to'xtab qolardi, mushaklarim ushlab qolardi desa, ya'ni o'tib ketsa, yurak xastaligi bo'lmasa, jiddiy yurak xastaligi, aritmiyasi bo'lmasa, demak bunday bemorlarda ko'proq tashxis tromboz hisobiga o'tkir arterial yetishmovchilik rivojlandi deb biz gumon qilamiz. Endi aorta qavatlanishida, demak mana turlari, aorta qavatlanishining turlari, demak qavat aorta qavatlanishni boshlaydi. Mana shu qavatlarga qon oqimi kirib, demak aorta ikki tarafdan o'zini chin, demak o'sha teshigini yopishni boshlaydi va o'tkir arterial yetishmovchilik belgilariga olib keladi. Demak qavatlanishda, demak to'satdan kuchli og'riq bo'ladi. Demak og'riqlar belda, yelkalarda, oyoqlarga irradiatsiya qiladi. O'tkir arterial tutilishda faqat oyoqda deymiz. Sovqotish sohasidan pastda bo'ladi sezgi buzilishi. Aorta qavatlanishda tepada ham bo'ladi. Demak, tushunga yaqqol emas, ya'ni surunkaliga o'xshab kechadi. Harakat saqlangan bo'ladi. Demak, o'tkir arterial tutilishda harakat vaqt o'tishi bilan buzilib boradi. Demak, o'tkir venoz trombozlar bilan farq qilamiz. Albatta, bu o'xshash tarafi nimada? Oyoq shishadi, og'riq bo'ladi, lekin
farklı tarafı kubrak mana usma kesalligi, tuştan keyin holatlarda bo'ladi. Asta-sekin kasallik rivojlanadi. Og'riq ham o'tkir bo'lmaydi, arterial trombozga o'xshab. Demak, simullovchi xarakterli bo'ladi. Shishlar butun oyoqda bo'ladi. Demak, o'tkir arterial yetishmovchilikda boldir sohasida bo'lsa, bunda butun oyoqda bo'ladi. Va albatta rangda farqi bo'ladi, ko'k tusda bo'ladi. Hipertermiya bo'ladi. Biz aytdik, o'tkir arterial yetishmovchilikda hipertermiya, ya'ni sovqotish, sovib ketadi oyoqda. Bunda buni aksi bo'ladi. Sezgi asosan buzilmaydi bunda. Va eng asosiy pulsatsiya aniqlanadi. Albatta, venoz trombozlarni gaplashganda ham aytdik, biz o'q qizmazi rivojlanganda, ya'ni venoz tromboz hisobiga sinyallar yopilib qolishi rivojlanganda, ya'ni kechki bosqichlarida tromboz belgilari, ya'ni tomirda pulsatsiya aniqlanmasligi mumkin. Endi ko'ndalang miyelitda demak, o'sha ko'ndalang miyelit ko'pincha demak, kuchli yallig'lanish hisobiga namoyon bo'ladi, gipertermiya hisobiga bo'ladi. Bunda pulsatsiya yo'q bo'lmaydi. Bemorda demak, sezgi parasteziyalar va o'sha harakatni buzilishi erta davrda rivojlanadi. Endi emboliya bilan trombozni davolash taktikasi ozgina farq qiladi. Nima uchun? Demak, emboliyani biz gaplashdik, sog'lom tomirda to'satdan yuzaga keladigan jarayon, ya'ni sog'lom tomirga to'satdan boshqa o'sha sohada hosil bo'lgan tromb yoki uzilgan embolni uchib kelishi natijasida sog'lom tomirni yopilib qolish. Bunda albatta kechuv, ya'ni isxod ketish ham yomon bo'ladi. Ya'ni kompensatsiya mexanizmlari ishga tushishi yaxshi bo'lmaydi. Bemor o'sha ishemiyaga oyoq yoki qo'l tayyor bo'lmaydi va to'satdan yopilgan tomir kompensatsiya qilishga ulgurmasdan, demak, tezda o'sha nekrotik o'zgarishlar tez rivojlanadi. Ana shuning uchun emboliyada taktika ozgina farq qiladi trombozdan. Farqli o'laroq emboliyada zudlik bilan operatsiya bajarilishi kerak barcha holatlarda. Demak, faqatgina birinchi A darajada, ya'ni faqat uvishish, sovqotish, parasteziyalar bo'lganda 24 soatgacha cho'zish mumkin. Ya'ni diagnostika qilish maqsadida cho'zish mumkin. Qolgan holatlarda og'riq qo'shilganda, parezlar, plegiyalar bo'lganda shoshilinch embolektomiya amaliyoti bajarilishi kerak. Va uchinchi A darajada fasetomiya qo'shilishi kerak. Bu to'g'risida gaplashamiz hali. Uchinchi V darajada albatta birlamchi amputatsiya bo'ladi. Endi trombozlarda, demak, mana boya aytganimizdek, yumshoq kechadi. Ya'ni ateroskleroz hisobiga oyoqlarda kompensatsiya mexanizmlari bo'ladi. Kollateralar rivojlangan bo'ladi. Buning uchun magistral tomirni yopilib qolishi, demak, yumshoqroq kechishi natijasida biz o'sha operatsiyani oz muddat kechiktirishimiz mumkin. Mana birinchi B darajasida ham 24-48 soatgacha diagnostika uchun kechiktirishimiz mumkin. Birinchi A darajasida, demak, biz konservativ terapiya bilan ham chegaralanishimiz mumkin. Albatta, qolgani, demak, qolgan darajalarda, demak, embolialar bilan bir xil amaliyot bajariladi. Endi konservativ terapiya yengil darajada ishemiyada bajariladi, mana trombozlarda. Hamma kechiktirilgan holatlarda, ya'ni diagnostika etaplari bajarilayotganda, operatsiyaga tayyorlanganlik maqsadida, demak, konservativ terapiya bajariladi. Demak, konservativ terapiyani tarkibiga bu og'riq qoldirish, angiospazmga qarshi kurash, antikoagulant, antiagregant terapiyalar kiradi. Endi xirurgik davo, albatta xirurgik davo muhim davo
hisoblanadi konservativ terapiya fonida bajariladi bu. Demak, kirurgik davoda demak o'sha trompni olib tashlash yoki embolni olib tashlash amaliyoti bajarilinadi va demak rekonstruktiv amaliyot bajarilinadi. Ya'ni o'sha tromb hosil bo'lishiga olib kelgan sabablar ham bartaraf qilinadi. Ya'ni ateroskleroz bo'lgan. Mana bunday Fogarty kateteri yordamida demak teshik orqali kirib o'sha balon bo'ladi uchida demak balon shirilib tortilganda mana tromblar chiqadi. Mana shunday holat. Hozir videolar ham, rasmlar ham bor. Biz o'zimiz bajargan operatsiyalarni hozir namoyish etamiz. Demak, rekonstruktiv amaliyotlar nima uchun dedik bajariladi? Demak, albatta siz trombni olib tashlashingiz mumkin, lekin u yerda atrosklerotik plakka masalan tomirni 90% yopib turgan bo'lsa, albatta yana qayta tromboz bo'ladi. Shuning uchun bu to'siqni, ya'ni trombozga olib keluvchi muammoni ham bartaraf etib ketish kerak. Mana fasotomiya to'g'risida gaplashamiz dedik. Demak, fasotomiyani bajarishdan maqsad subfasial shishlarda boldir mushaklari shishi natijasida fasa shib ketishiga yo'l qo'ymaydida, demak, ishemiya rivojlanishi kuchayadi shish hisobiga. Ana shu kompressiyani bartaraf etish maqsadida fasotomiya bajariladi. Ya'ni boldir mushakini fasasi kesilib, mushakka demak yengillik beriladi. Bu demak ishemiyani 3-chi A darajasida bajariladi. Endi operativ kesmalar albatta standart. Bu son sohasida taqim osti sohasi, demak boldir arteriyalar, yelka arteriyalarida mana qizil chiziqlar bilan demak operativ do'stlik kesmalari ko'rsatiladi. Endi oyoqlar amputatsiyasi biz aytdik. 3-chi B darajasida birlamchi amputatsiya bajariladi. Mana o'tkir ishemiya bilan bemor kelgan 3 kun demak uyda yotgan bemor bu, demak murojaat qilmagan vrachlarga to'liq kontraktura bo'lib qolgan bu bemorda oyoq. Albatta bunday oyoqni qutqarish imkoniyati bo'lmaydi va birlamchi amputatsiya bajariladi. Birlamchi amputatsiya davo hisobiga kiradi bunday kasalliklarda. Nima uchun? Chunki o'z vaqtida birlamchi amputatsiyani ham bajarmaslik bemorni o'limiga olib keladi. Ya'ni mana shu bo'lgan to'qmalar unga surilib, demak organizmni zaharlab, o'tkir yurak, jigar, yurak yetishmovchiliklariga olib keladi. Mana yana bitta bemor, demak bu bemorda 4 kunlik tromboz, ya'ni ateroskleroz bilan og'rigan bemor, surunkali ishemiyasi bo'lgan, demak ana shu kritik stenoz hisobiga tromboz bo'lgan. Demak bu bemorda ham demak amputatsiya bilan tugadi. Mana endi hozir videomiz bor. Demak, amaliyot bajarganmiz. Bemorda terminal aortani terminal qismi trombozi, bunda ikkita do'stlik qilinadi. O'ng va chap son arteriyalari ochiladi. Mana kateter Fogartyni kirgizib, demak, qorindan terminal qismidan yonbosh arteriyalardan trombektomiya bajaryapmiz. Bu bizning klinikada biz tarafimizdan bajarilgan operatsiya. Mana hozir ko'rasizlar, trombni chiqishi. Mana tromb chiqyapti. Ha, tromb chiqyapti. Demak, qon oqimi, magistral qon oqimi paydo bo'ladi. Ya'ni, demak, tromb olingandan keyin to'liq tromb olingandan keyin to'liq qon tomir tiklanadi. To'liq qon tomir tiklanadi. Demak, mana endi chap tarafidan olyapmiz shu bemorni o'zidan. Demak, chap tarafidan ham, demak, mana shu Fogarty kateteri yordamida tromb asta-sekin olinyapti. Demak, mana
ezip çıkaramız, tromb keldi. Demek arteriya tromb teşik sohasiga mana hozir ko'rasizlar. Mana ezilganda tromb tug'iladi deymiz biz. Mana shunday chiqadi tromb. Demek mana tromb ko'rdinglar embola atrosferatik blashka hisobiga demak tepadan yopilib qolgan mana puls paydo bo'ldi deyapmiz. Demak qon oqimi tiklandi. Qon oqimi tiklandi. Mana demak trombni mana ezib chiqarish holatimiz, mana trombni holati qanday bo'lishi. Bundan tashqari travmalar dedik, mana kesilgan, sanchilgan jarohatlarda mana bemorda qo'l yelka qismi kesilgan jarohatida demak arteriya topilib albatta mana tiklanish holati va qo'lni saqlab qolish imkoniyati bo'ladi. Albatta qon aylanishini tiklasangiz. Boshqa bemorda demak boldir sohasi ikkita travmadan keyin yirtilib uzilib tushgan holatda demak mana suyak osteosintezi bajarilib demak tomiri tibial arteriyalar tomiri mana bir-biriga ulangan mana chokimiz bir-biriga ulangan holatda ko'rsatganmiz. Mana amaliyotdan keyingi holat demak bemorning oyog'i ahvoli. Demak travmalarga yana qaytadigan bo'lsak, agarki zudlik bilan operatsiya qilish imkoniyati bo'lmasa, shu oyoq qo'llar jarohatlarida demak vaqtinchalik mana bunday holatlar, ya'ni shuntlar qo'yib qo'yish va shu mutaxassisga yetkazib borish zudlik bilan ya'ni tomir tiklash uchun mutaxassisga yetkazib borish juda muhim o'rinda tutadi. Demak bunaqa holatlarda demak mana shunday vaqtinchalik shuntlardan ham foydalanish kerak. Demak profilaktikasi albatta tromboz va embolilarning profilaktikasi bu o'sha yoshi katta odamlarda, ateroskleroz bilan xasta odamlarda bu dezagregantlar ichish, aspirin demak qo'llash, surunkali oyoqlar ishemiyasi bor bo'lgan bemorlar albatta o'z vaqtida rejali ravishda davolanish kerak. Yurak ishemik kasalligi, o'tkir miokard infarktlar bo'lganda, demak o'sha aritmiyalar bo'lganda, yurak nuqsonlari bo'lganda o'z vaqtida davolash, antikoagulant terapiyani to'g'ri tavsiya berish va uni o'sha tavsiyalarni to'liq bajarish mana shu tromboz va emboliyalarni kamayishiga olib keladi. E'tiboringlar uchun rahmat.